Anchadan beri kutilgan onlar. Mana ishimiz tayyor holga keldi. Endi o'zlaringiz bir ko'rib baho berasizlar. Nasib bo'lsa. Ishimiz bitdi, mana tayyor. Klientlarimizga endi yuborishga tayyor holga keldi. Bir ko'rib o'zlaringiz chiroyli baho berib o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Tirnoqlari. Bo'g'imlar. Ko'ring va ishlarimizga baho bering.